anchadan buyon niyat qilib yurganim Allohning baytiga umra safariga siz uchun yo'llanma oldim. Mana. Muborak bo'lsin otajon. Kelasi haftaga umraga ketasiz. Umraga? Rostdanmi? Yig'lamang. Yig'lamay otajon. Bolam. Yig'lamay bo'ladim. Men Allohdan yolg'izman. Hech kim yo'q. Yolg'iz yashayapman. Hech bo'lmasa seni uyingga mehmon bo'lay. Uyini ko'ray deb yolvorib, yalinib qancha so'radim Allohdan. Allohimning buyukligini qara o'g'lim. Men so'raganimdan ham ziyodalari bilan berdi Alloh.